Charchadim, lekin to'xtamadim. Charchadim, ko'p tunlarni uyqusiz o'tkazdim. Ko'p eshiklardan javobsiz qaytdim. Ko'p odamlar bo'lmaydi dedi, lekin yuragim taslim bo'lmadi. Ba'zan yolg'iz qoldim yo'llarda, ba'zan yo'qoldim o'ylarimda, lekin har tong yana turdim, orzularim tomon yurdim. O'z qoldi, his qilyapman, maqsad yaqin, bilinyapti. Bugun og'riq, ertaga natija, bugun sabr, ertaga g'alaba. Ertaga g'alaba. Ko'rganlar faqat bugunimni, bilmaydi kechagi kurashimni, bilmaydi ichimdagi janglarni, bilmaydi necha marta yiqilganimni. Lekin men bilaman kimligimni, qancha yo'l bosganimni. Shuning uchun hech kimning gapi meni yo'limdan qaytarmaydi. Sekin, lekin to'xtamay, qiyin, lekin ortga qaytmay. O'z qoldi, men sezaman, har kun yaqin,